Aka, qoching, hozir urib beraman. Aka, tanidingizmi mani? Afrikaga ketdim dedim onamga. Ishonishmayapti-da, men Afrikadaman deganimga. Bilishligi kerak emasda Toshkentdaligimga. O'sha iloji bormi, shuni siz bilan кружочек tashlasam, oyimga salom aytib yubora olasizmi inglizchasiga? Mana ona, Vinicius bilan o'tiribman. I am mother in Africa. Mana afrikanец o'rtog'im bilan o'tiribman. Biz Afrikadamiz mana. Yes, we in Africa. Mana ona, qarang, o'rtog'imni porloqligini. Mana gruppadoshlar, Yamal tutib oldim. Hala Madrid. Hala Madrid. Ha, ko'ryapsanlar mana. Любой kelib rasmga tushib olsang bo'ladi, hozir mana. Hozir mana pastdan ham olib ko'rsataman mana. Bo'y pastlari ham. Mana. Mana. Qaralaring mana. Mana. Zo'r, a? Man suyusini ichib ko'rsam bo'ladimi? Alhamdulillah. Uzr, uzr aka. Keyin bunda silab qo'yaman. Ya, aka, bitta soch ekan. Ya, bitta soch mana aka. Mana mana qaralaring Yamalni. Yamalni boshini ushlabman. Bo'ldi. Ko'rasizlarmi? Yo'q. Sallani qurbing yetmaydi. Men Yamal bilan ko'rishdim. Bo'ldi, bo'ldi. Bitta aka Hala Madridni bering. Yo'q, bo'ldi. Ketdim men. Keta qoling, bo'lmasa uraman hozir. Aka, u men qo'ying. Qo'ying, Vinicius bo'lganingizga hurmat qilyapman. Bitta tashlaysiz, qarab turing. Eminem 1 sekundda chiqarib berdi. Yana bundacha effektlari borda. 8 lik konsert слой. Bitta слой variantini eshitib ko'ring. Situation. Yana buni Instagram, TikTok, Facebook bormi? O'shanda любой videongizni MP3 emas скачать qilsangiz bo'ladi. Buni nomi Sovet Instabot.